ollohdan o'zgani fikr qilmas ollohdan o'zgani ko'ngliga sig'dirmas odamlarning ro'zasi bu ro'za kimni ro'zasi desa bu ro'za rutbatul payg'ambarlarning va siddiqlarning martabasini namoz o'qisangiz ok ham birov biladi siz ko'ngliz to'q hech kim bilmasin deb o'qigan taqdirda kimdir ko'radi hech kimga bildirmasdan bekinib umriga ketib qolsangiz ham hajga ketib qolsangiz ham telefonni ko'rinib qolasiz kim ko'radi ro'za tutganingizni qayerdan bilinadi ro'za tutganinizni shuning uchun buni deydi xudo taolo men va bandam biladi bu ikkovimizni o'rtamizda sir deydi bu sir maxfiy bo'lgan ibodatni mukofoti menga bog'liq deydi bandam men uchun bo'lgan ro'zani qancha chiroyli tutib bersa deydi Ben bandamı şu anca çıraklı seyrediyordum.